الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيز يرتاشلر مؤمن مسلمان برادرلر الله سبحانه وتعالى أنين رحمة مغفرة نازل بولدگن دعالر مستجاب بولدگن آداب اخلاق و مهر محبت آی بولمش ماهی شریف رمضان برچمزگه مبارک بوسن الله سبحانه و تعالی اشب آینین فضل برکاتلر سببل دسترخانلرمز خاندانلرمز عمر رسلرمزگه خیریت رحمت برکاتلرنی یادرسن الله تعالی من بو آیده قلدگن هر بر سواب‌لیک عمل‌لرمزد درگاه ده حسن مقبول ایتسن عبادت‌لرمزن برچه قلدگن التجالرمزن درگاه الهی یا مقبول بولشتگن پروردگار عالم نصیب ایتسن بو آینین فضل بو آینین برکات بو آینین شرافت توغرسیده قنچلیک گپرسک شونچلیک آس الله سبحانه و تعالی قرآن کریم آیتلرده مرحمت قلب ایتیکم استعیز بالله یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دب ای الله گه ایمان کلترگنلر سیزگه روزه تطباقلیک فرض قلنده سیزدن آلدینگلرگه اتکن امتلرگه فرض قلنگنده دیک لعلکم تتقون شاید کم تقوادار بول سلرنگزدی مرحمت ایلده وش بو آیه کریمه گه اعتبار قلب خلیدگن بوسک دیمک بزدن آلدینگ دینلرگه برچه اتکن امتلرگه حتی کم الهی دین بولمگن turli bud va sanamlarga ibodat qiladiganlar ham roza tutganligini anglab yetamiz. Barcha samoviy dinlarga ham roza tutmoqlik avvalgi vaqtlarda ularga ham farz qilinganligini tushunib anglab yetamiz kim. Demak, bu mo'min musulmonlarning tutadigan rozalari bu oyning fazilati bizlar uchun o'zgachadir. Bu oy shundaykim taqvomizni ziyoda bo'lishligi uchun taqvomizni oshirishligimiz uchun katta imkoniyat yaratilgan bir oydir. Buni ustiga Parvardigori olam bu oyda har bir mo'min musulmonlarning har bir insonning qilgan duolarini qabul bo'lishligi to'g'risida ham o'z oyi karimalarini nozil ayladi. Ibn Hatim radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning oldiga bir arobiy sahroyi kishi kelib so'radiki, "Ya Rasululloh, Robbimiz yaqinmi munojat qilsak yoki uzoqmi nido qilsak?" deganida Alloh subhanahu va taolo "Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qoribun ujibu da'vata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun" oyatini nozil ayladi. Ya'ni kim agar sizdan mo'min musulmonlar Alloh taolo yaqinmi uzoqmi deb turin so'raydigan bo'lsa men ularga yaqinman. Duo qilguvchilarning murojaatlarini qabul qilaman. Ba'z ular ham mening chaqiriqlarimga javob bersin, murojaatlarimga javob bersin va menga iymon keltirsinlar. Ana shunda to'g'ri yo'lda bo'ladilar deb Parvardigori olam o'z kalomida marhamat ayladi. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan g'azotda bo'lganlarida sahobiylar tepaliklarga chiqqanda, pastga tushganlarida takbir aytar edilar. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam dedilar bizni oldimizga yaqin kelib aytdilar kim? Ey odamlar, o'zlaringizga rahim qilinglar. Sizlar kar yoki g'oyib bo'lgan zotga emas, har bir narsani bilguvchi, ko'rguvchi Alloh tabaraka va taologa nido qilyapsizlar. Alloh subhanahu va taolo sizlarni qiladigan nidolaringizni eshitguvchi va Alloh taolo sizlarga binib yurgan ulovlaringizni bo'ynidan ham yaqinroq zotdir deb turib marhamat ayladilar. Demak,
mana bu oy duo qiladigan, Alloh tabaraka va taologa yolvarib duo qiladigan mana shunday ulug' fazilatli muborak oy ekan, bu oyni g'animat bilishligimiz, har bir lahzasini g'animat bilib duolar qilishligimiz, iltijolar qilishligimiz, Alloh subhanahu va taolodan dunyo va oxiratning saodatiga erishmoqligini so'ramoqligimiz kerak. Zero duoning ham shartlari bor. Duoning ham odoblari bor, duoning ham vaqtlari bor, duo maqbul bo'ladigan lahzalar bor. Qachoniki mu'min musulmonlar inson mana shu vaqtlarni aytilgan shartlarni topsa, xususan roza tutgan insonning duosini Alloh subhanahu va taolo maqbul aylaydi. Demak aziz birodarlar, Alloh taolo biz mu'min musulmonlarga duolarimizni qabul bo'lishligi uchun mana shunday bir imkoniyatlik, fazilatlik muborak oyni nasib etgan ekan, har lahzani g'animat bilishligimiz kerak. Duo qilishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloning marhamatlarini so'rashimiz kerak. Endi buning uchun shartlar bor dedik. U shartlardan biri albatta roza tutishimiz kerak. Roza tutmoqlik bizni taqvomizni oshiradi. Roza tutgan odamni duosi rad qilinmaydi. Va bu oy Xatmul Qur'on oyi. Xatmul Qur'onlar tinglab duolar qilishligimiz kerak. Duolarimiz maqbul bo'ladi. Iftor paytlarida duo qilishlik kerak. Duolarimizni Alloh inshaalloh o'z dargohida maqbul aylaydi. Bunga juda ham hadislarimizda ko'p va'dalar bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning aytgan hikmatli so'zlari bor. Shuning uchun iftor paytida, tong sahar paytida, saharlik paytlarida Alloh tabaraka va taoladan Parvardigor olam mana shunday ulug' muborak oylarga yetkizding. Bizlarga tinchlik, omonlik, xotirjamlikda o'zingni ibodatingni ado qilmoqlikdek baxtlarni muyassar aylading. Eng avvalambor iymonimizni ziyoda qilgin. Farzandlarimizga baxt saodat bergin, ularga uzoq umr bergin, ishlarimga rivoj bergin. Dildagi bo'lgan hamma tilaklarimizni bildiradigan mana shunday oydir. Qolaversa bu qiladigan duolarimiz astoydil qalbdan chiqib, bu duolarning mustajob bo'lishligiga hech qanday shak va shubha qilmasdan duo qilishligimiz kerak. Ana shunda Alloh tabaraka va taolo duomizni qabul qiladi. Duom qabul bo'lmadi deb xafa ham bo'lmasligimiz kerak. Duo albatta qabul bo'ladi. Bu duo bu dunyoda yoki bo'lmasa oxiratda albatta qabul bo'lganligini samarasini ko'ramiz. Qolaversa yoshlarimiz, farzandlarimiz, o'g'il qizlardan qiladigan iltimosimiz kim keksalarni duosini olishsin. Ota-onalarini duosini olishsin. Ularni xizmatlarini qilib ota-ona haqqiga bir duo qiling. Deb turin ularga iftorliklar taqdim qilib, saharliklar qilib berib, xizmat qilib duo olishsin, ustozlarning duosini olishsin. Bu oyda endi nafaqat bu oyning rahmati marhamatidan nafaqat insonlar, barhayot insonlar, balki bu dunyodan ko'z yumgan insonlar ham bizning duolarimizdan ular umidvor bo'ladilar. Biz qanchalik ularning haqlariga duolar qilsak, Alloh taoloning rahmatlariga sazovor bo'lsak, ularning ham ruhlari shod bo'ladi. Demak, bu oy shunday bir fazilatli muborak oy ekan kim? Demak, yurtimizga tinchlik so'raylik. Xonadonlarimizga barakotlar so'raylik, umr rizqlarimizga xayriyatlar so'raylik, qalbim iymonimizni ziyoda qilishligini so'raylik. Urush, ixtilof, balo qazolardan saqlanishlikni so'rab duo qilishligimiz kerak. So'raydiganlarimiz ko'p, faqatgina bu so'raydiganlarimiz ixlos, xolis Alloh uchun bo'lishligi kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda innama akramakum indallohi atqokum dedi. Ya'ni sizlarning ichlaringizda eng yaxshilaringiz taqvodorlaringiz dedi. Demak bu dunyoda kim yaxshi inson, kim fazilatli inson deb turib biladigan bo'lsak, ilmda, taqvoda, Alloh taologa muhabbatda, ibodatda, mana shunday solih amallarda eng yaxshi o'rnak bo'ladigan inson taqvodordir. Uning millati, elati kim bo'lishligidan qat'iy nazar, uning mansab va martabalariga boshqa narsalarga qaralmaydi. Balki eng taqvodor insongina
eng aziz va eng mukarram inson bo'lar ekan. Demak, mana shunday azizlik, mukarramlikka erishishlikka barchamiz sa'y-harakatlarimizni qilaylik. Farzandlarimizga go'zal tarbiyalarni beraylik. Ota-onangga rahmat deydigan, olqish olib keladigan, qizlarimizni ko'rganlar havas qiladigan, mana shunday odobli, axloqli, hayoli qizlarni tarbiyalagan ota-onalarga rahmat deydigan, olqishlarni olib keladigan o'g'il qizlarni tarbiyalasak inshaalloh Alloh taoloning ulug' marhamatlariga sazovor bo'lamiz. Mana bugungi kunda yurtimizda juda ham katta bir islohotlar, o'zgarishlar bo'lyapti. Yurtboshimiz tomonidan dunyoning turli mamlakatlari bilan do'stlik aloqalari bog'lanilyapti. Juda ham ko'p yaxshi narsalar, niyatlar qilinmoqda. Demak, mana shu niyatlarimizni amalga oshishlik uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib duo qilib niyatlarimizni xolis qilsak inshaalloh barcha niyatlarimizga parvardigori olam muyassar aylaydi. Yana bir bor barchalaringizni kirib kelgan muborak Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Alloh taolo hammalarimizni dillarimizdagi ezgi niyatlarni eng afzallarini bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.